desam do'sti birodar. Erta tongdan oqshomga qadar kulgi birla kunimiz o'tar. Bunda yashar xushmuomalalar, qishloqdadir surxangomalar. Yo'q, qayerga chiqadi? Buni chiqib ye. Pul shuni qara. Yishga. Yimano. Yondosh. Ha. Qaraqa bilasini? Bu ma. Oshpaz yo'q bizda. O'g'a, so'yadigan qosob ham yo'q. Uni men so'yayman. Qosobdi ham, oshpazdi ham mana men topib kelaman. Topasan ha? Topaman. Faqat ana Qosim qosobga murojaat qilaman, chunki u pichoq uchi deb 2 kg so'raydi. O'zi yarim kilo bo'lsa buni. Boshqasiga aytdi, xo'pmi? Topaman. Bu pishiradiganda ham boshqa topaman. Sen shu yerda nima qilsang bo'ladi. Nima, yondosh? Ha. Olib ket. Ya, aytdim hozmi? Qassobni olib kelaman, ammo ko'tarib yuraveraman ko'chada ilonday. Hech bo'lmasa, mana og'zini yop ket buni. Yop, yop, qo'y. Ey, dimi qilib o'lib-o'lib qolmasin. Turibdi, hech narsa qilmaydi. Voy, dada! Tirik ekan-ku! Dada! Ha, tirik-da! Ha, tirik bo'ladi-da! Qizim, tirik bo'ladi-da! Zaharli bo'lsa-chi? Endi, yondoshcha zaharlisini olib kelmas. Dada! Jon, dada! Sal, narroq, surib qo'ying! Jon, surib qo'ydim. Qo'lim kir bo'lib qoladi-da. E, bar, ko'rsang uyga kir! Men qara, bo'pti, bunday qilamiz. Sen Norqul akangni chaqirasan, men bu yerdan chiqib boraman, uchovimiz otamlashamiz. Nima deding? Kelishdingmi? Bo'ldi, bo'ldi. Faqat tezlashtir, tezlashtir, Qosim. Xo'p, xo'p. Men ham chiqayapman. Men yo'ldaman. Darvozadan chiqdim, tezlashtir, tezlashtir. Ay, ay, ay. Ya, ya, doktor mumkin. Mumkin doktor o'zi aytdi, mumkin deb. Ay, endi kasallik ham bir nima? Ha, yumshoq yumshoq go'shtlardan yeng degan. Bir idish olaman ha, Qosimjon, endi bilasan, erkak kichik ko'chada nimani yesa uyga olib kirgani ma'qul. Ishqa ketib qolmagan, xo'pmi? Meni kutkul va men qaytarman. Choyxonadan nima bo'lganini kelib senga aytarman. Qosim deb yurasanmi? O'zim so'yasan. O'zing so'yasanmi? O'zing so'yasan ha? So'yaman, so'yaman. Choy uchib ham yoningga qolar. Sal keyinroq so'ysak bo'lmasmidi? Qosim bechara osib-osib meni chaqirib, endi hozir u go'sht debladim. Go'sht desang, keyin bu ilonni yeyolmay qolasan, qorning to'yib. Olib chiq ilonni, olib chiq, qay bir narsa boshqa narsa olib qo'ydilaringmi? Qay qo'ydi ilonni? Olib chiq so'yaylik. İlan kanı, ilan kanı, ilan çık gitti. Kıp kıp kımılla vurma, kıp kımılla vurma. Kıp kımılla sen, kımıldaki adamı kırıp, oteladı o ilan. Harika, oteladı mı? Oteladı mı? Çakadı mı? Çakadı mı? Ben hazır ki eleman. Ne baklama ne indi? Ne baklama, ben ne baklama? Birinle ben bola chaqaydi oda. Chiqib ketdi, tez bo'l. Qayerga chiqaman? Bola chaqam, bola chaqam. Nima? Juma, gul, Juma gul. Sam, nima? Nurali. Men ketdim. Ilon qochibdi. Yo'q.
ko'magur. Qaymagasiz. Ha! Ha! Nima? Ilon qochdi. Nima? Ilon qochdi. Voy! Men ham qochdim. Ilon qochib ketdi. Qochdi. Voy, qochdi. Ayya, yig'ladan qochdi. Voy, yig'ladan qochdi. Yaxshimiz kelin. Oching eshikni dada. Yo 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 yo. Ota, xotin, jo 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 xotin. Shashingdan qayt, shashingdan qayt. Men yolg'izimdan, yagona, yagona. Qo'y, qo'y. Ovozga qaraganda yarimga o'xshaydi. Lekin biz kamtar odamiz, bizga yarim ham bo'laveradi. Ha, qo'shni. O'zi yo'qni ko'zi yo'q deganlardek, gilosimiz tagini nima ikkovlayapsiz? Voy. Qo'lingizdagi nima? Bobamniki. Meniki bermayman. Qucholishga haqqim bor. Nimani bekityapsiz? Sani ilon qidiryapti desam, xazina qidirayotgan ekansan. Kim u? Otgan. Qo'lingdan qaragan. Sani nima? Hovli meniki. Bu ham meniki bo'ladi. Hovli menikimi? Bobosiniki bo'lsa, bobosiniki qo'ydi. Nimaganda? O'zimnikini bo'lishar ekanman. Qo'y. Eşim, bu engeyim koyul komadı mı? Mana şu kitabın yanına iki tane sarık tangını koyup koysun bulmaz mıydı? Ne verirlerim ki deyip? Bu cüda noyob kitap. Bu tarihimizi tulduradı. Rozg'orni tulduradı ya iş kımaydı mı bu vay? Bu an. Tarihini tulduruyorsun sen bile menge kaptın mı?
Hammasını endi tushundim. Voy, dadasi. Ha. Mana bu gilosi tagini kavlab tashadi. Gilosimiz qurib qolmasmikin, ha? Eh, onasi. Gilos nima? Qo'shnilar o'rtasidagi oqibat qurmasa bo'lgan. Assalomu alaykum. Yondosh aka. Ey, Kamoljon, ke, Kamol, ke. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Ha, tuz bo'lib qoldingizmi? Ranglaringizdan rosa oqarib ketibdi. Ha, 3-4 kundan beri guzarga ham chiqmayapsiz. Guzardagilar aytdi, yondosh akangni mazasi bo'lmayapti. Borib xabar olib kelgin. Haliga kasal ko'rdiga nech kishi bo'lib boraylik deyshti. O'shani ro'yxatini tuzib olsak deb keldim aka. Şimdi kurum kimi yaptı koy. Haliga yandaş eken lekin rengleriz akarıp getipti de. Çünkü pop et bir annesi bulup kalsa ısık can. Çünkü sizge pop et bir annesi bulup kaladigen bulsa bir edigeniz bilseyiz. Şu merakeye kiledigen adamlar ruhatını kıvasan yakışık olardı da. Ye pederin gel ana. Sen dadang bilan men dadam mashhur bo'lib ketadi. Kel. Assalomu alaykum. Keling, keling, keling. Mana shunday yaxshimisiz? Uzr tura olmadim. Ya bemalol, bemalol, avora bo'lmaysiz. Bemalol. Dada bu kishi ilmiy tadqiqot institutida tarixchi, olim, Shuhrat Jo'raboy o'g'li. Nomlar yaxshimisiz? Soliz yaxshimi? Rahmat. O'z yaxshimisiz? Rahmat. Choy payam. Yo'q, yo'q, avora bo'lmaysiz, choyga avora bo'lmaysiz. Shoshilib turibman, mashina ko'chada qarab turibdi. Bir kitob topsiz deshtik. Topdik. Qayerdan bildingiz kitob haqida? Ha, endi hozir bilasiz, internet degan narsalar boshi, internet o'qib qoldik. Ha, ha. Ha, shuning. Nima, Nodir, kitobni akangga olib kel. Xo'p, hozir. Bobomizdan xazina qopti. Tillamikin, durmikin, marvaritmikin deb shuncha avvora bo'lib qidirib topsak, kitob chiqib o'tiribdi deng. Biz hozirgi odamlar xazina deganda bir xumcha tillani, oltinni, qimmatbaho toshlarni tushunamiz. Ota-bobolarimiz esa xazina deganda kitobni, ilm-fan, hunarni tushunishgan. Mm-hmm.
qarindosh aka. Ruxsat bersangiz biz shu kitobni mutaxassislar bilan bir ko'rib chiqsak. Bemalol, bemalol uka. Bizga ruxsat. Sog' bo'ling. Sizga rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Biz kitobni o'rganib chiqdik. Ha, ha, ha. Juda kerakli, qimmatli kitob ekan. Yo'g'i, domla sotib beradi, nech pullarga sotib beradi endi? Kitobni sotib bo'lmaydi, juda ham bebaho kitob ekan. Aytdim qizing boraver deb odamni sarson qilib. Shoshmang, shoshmang, gapni oxirigacha eshitdik. Bu kitob 14-chi asrda bizga noma'lum bo'lgan sahifalarni ochib beruvchi kitob ekan. Bu kitob borligini bilardik, lekin qayerda ekanligi noma'lum edi bizga. Endi o'qinglarda bizdan yordam shu endi domlar shu o'qinglar o'rganinglar shu o'qib chiqdik o'rganib ham chiqdik ko'p narsani o'rgandik bildik sizni chaqirishdan maqsad buvangizga umuman avlod ajdodingizga minnatdorchilik bildirish ularni ruhlari shod bo'lsin iloho rahmat endi yondosh aka ana shu qimmatbaho narsaga bizning fondimizning arzimas sovg'asi bor, mukofoti bor, shuni qabul qilib olasiz endi. Ya shundan boshlamaysizmi domla? Rahmat, rahmat domla. Mol qilib o'rog'i yetmasin, xo'p? Buni to'ylarga ishlating. Mana, mana shu yil uylantiramiz deb turdik. To'y qilsangiz ta'li bizni aytmay qo'ymang. Aziz mehmonimiz bo'lasiz domlajon, aziz mehmonimiz. Nodir. 12 da 0 nechta bo'ladi? Bunda shekar. Yana bitta gap. O'g'lingiz tarixchi ekan. Shunday. Bu yigitni bizga shogirdlikka berasiz. Bajonidir domla. Rahmat domla, rahmat. Hoppa uka Nurali voyey. Ichkaridagi hamma kamchiliklar joy-joyiga qo'yildi uka. Ha, hammasi joyida. Kamchilikning o'zi yo'q. Juda yaxshi. Bo'lmasam men odamlarni chaqiraveray. Nima deding? Chaqiring, to'yga chaqiringlar aka. To'yga chaqiring. Chaqirish kerak. Odamlarni hammasi chaqirish kerak uka. To'yga chaqiring mana hamma odamlarni chaqiring ichkariga. Hoppa. Odamlaru, odamlar. Shunaqa ham chaq. Yo'talib qoldim. Sen ham yo'tal uka, sen ham yo'tal. Qanaqa qalchasan e? Haligi deb mana senga aldim, boru nima? Ha, hozir tushundim aka. Ha, bu boshqa. Yaxshilab chaqiring, yaxshilab. O'zi yaqin qarindoshlardan pul olmayman-ku, mayli, mayli, mayli. To'ydan to'yonada, xo'sh. Bo'lmasam sen ichkariga kirgindayu, qolgan ana nozik mehmonlarni joylarini, stol stullarini yaxshilab qaragin. Xo'p, bor, boraver, boraver. Chaqiring. Odamlaru, odamlar! Eshitmadim demanglar! Oy yondosh akanikiga to'yga, Norqul akanikiga to'yga. Kelinki o'sal kechyapti, aka. Ya kelyapti, pas kelyapti. Kechalangdagi optisha. Peshanadagini. Çekil, çekil ola. Ne? İşte sen yok mu takıda? Aittim anca günden beri ağrım yaptı dedim. Öyle, akla çelek iteş ola. Hayır yok. Bugünkü toydan ki yana kereye bulan. Ha! Ha, Pancake? Ha. Dostan buldun mu, düşmandan mı? Nimaga ish hamaqli yapsan? Yangi kasbni shubapsizmi? Ishing bo'lmasin seni. Oo! Kafe ham yangi. E, o'zingizga pul sarflabsiz. 5. Hayır, odam o'ziga ham o'zi pul sarflar ekan-da. Ko'p gapirma.
Nima o'g'ri mushukka o'xshab, bu yoqqa qaranglaysan. Ko'ryapsizmi, shu to'yxonada qo'yilgan kameralarda ham men qo'yganman. Asak kamera qo'ygancha, birontasiga to'ngil qo'ysang o'lasanmi? Mana shu to'yga qo'shib yubordik. Jimotir. Buning to'yini alohida qilamiz. Nimaga? Sen buning to'yi hovlida bo'ladi. Nimaga? Uxlab qolsak ham qidalmaymiz-da. Bormaylar, assalomu alaykum. Ab bu yerda nima qilyapsan? A kelin bola, a jiyan bo'ladi-ku. Rostdanmi? Ayi. A sen undan nafaqat kelinning tog'asi, a butun mahallamizning tog'asiga aylanib qolding. Ye, qarindosh, qarindosh, qarindosh. Qarindosh, qarindosh, qarindosh. Yaxshi, menga qara. A bizning ish, hali masalalar nima bo'lyapti endi? Hammasi hal. Mana deyarli qarindosh bo'lib qoldik. Hammasini hal qilamiz. Rostdan a endi supermarket qurish butun umrlik orzuyimda, uka. Orzingizga yetasiz. Rahmat, rahmat. Qani, kel, kel, kel. Rahmat. Qani, xudo bo'la. Yo, yo, o'zingiz, o'zingiz. Yo, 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 sizdan o'tib, sizdan o'tmayin, duo qilaman. Xudo bo'la. Ha, mayli. Ilohoming nima bolalarim baxtli bo'linglar. Qo'yib hali yozinglar. Qizim baxtli bo'lgin, qizim. Ishonchimizsan. Bizni uyaltirib qo'yma. Shu borgan joyingda qaynatay, qaynanayni duosini olib yurgin qizim. Rahmat, rahmat. Nima? Keyin nima nevarali bo'laylik. Nevaralar to'yida ham a, quda. O'zimiz bosh yuraylik. O'zimiz bosh bo'lib yuraylik. Alloh akbar. Rahmat, quda. Jiyan, tabriklayman. Endi menga ham jiyan bo'ldingiz. Sizlarga arzimas sovg'a bor. Mana jiyan sizga. Kishilik to'y sayohatiga yo'llanma chet elga. Mana shunaqa bo'ladi. Ayni og'alarning ham niyatlari bor. Mana mashinani kaliti. Tabriklayman jiyan. Salomat bo'lgin. Tabriklayman. O'zlariga muborak bo'lsin, o'zlariga muborak bo'lsin. Aka. Boshlovlar. Ha, boshlovlar, boshlovlar, boshlovlar. Arfa aka. Boshlov radio. Mos bo'lib qolmasin-da. O'lgirdan olmaganmiz to'yga. Xudo, xudo, xudo. To'ylar muborak bo'lsin. Qo'shaqarisini yozamiz. Aytsam do'sti birodar Erta tongdan oqshomga qadar Kulgi birla kunimiz o'tar Bunda yashar xushmuomalalar Qishloqdadir zo'r hangomalar
yaşar ular mihirli bo'lib bir mayizni yerler kırk bo'lib ketgaydir qizib xofs kuylar tonggacha cho'zib o'ylar ular ketguncha bezib sizga ham bor taklif namalar qishloqda dur zo'r hangomalar lay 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 shartnomalar qishloqda dur zo'r hangomalar hangomalar qishloqda dur zo'r hangomalar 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 qishloqda dur zo'r hangomalar